Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum jigarlar, barchalaringizga kattadan qatramat iltimosim, birinchi o'rinda bitta like bosib qo'yingizlar. Albatta hozir o'yinga qatnashsangizlar bo'ladi. Tugab ketsa bugun kechqurunga finalimiz bo'ladi 21:00 da, ya'ni 26-chi o'yinimiz haqida, ya'ni video chiqaryapman. O'yinimizda obshiy biletim soni 499 ta edi, 160 tane saplovli biletimiz qapti. Obshiy bilet o'yinimizda 499 odam qatnashadi, 62 ta prizning ichidan glavni prizi 100 ming rubl. Ya'ni 20 mingdan 8 mingdan 7 mingdan 6 mingdan 5 mingdan 3 mingdan 2 mingdan pul kavetlari 62 ta. Albatta kartaga xushlab deb chiqadi. Haz taylab saqlan chek WhatsApp'dan jo'nating. 2000-da, ya'ni biletlaringizni qabul qilasizlar. Hammangizga kattadan katta rahmat. Omad tilayman. Kim 100 ming rubl dursa, promo efirda har doimgidek deb talab beramiz. Hamotona burtpol yozmay ham, ina bozi biz shashpa 160 dona bilet tashlamas. Agar hamin maksimal padishak chiqavat, hamin begoni Pomaskovskiy bilan chiqatdi, biz chak 0-0 finallashmay chiqavat. Obshiy bilet tashlar bo'z 490 nuqtona bud. Ya'ni Priza 60 dona, glavna priza 60 dona, 100000 rubl. 100000 rubl burt ko'rding? Hamin promo efir qat xudo qat karta tomon gizor. Nima aytayman? Bu 20000, 8000, 7000, 6000, yak qiyomat konvert puli hayat. 60 dona priz hayat, obshiy bilet 490 nuqtona. Hadman yakta like abzanay, 500 qat baxt turursanjil. 500 rom haz tashlangizlar jigarlar, o'yinga qatnashingizlar shans juda ham o'yinda katta. Albatta 499 ta bilet soni, 62 ta priz, shans juda ham katta. 100 ming rubl turing, ashingiz bo'lsin. Yana 62 ta prizlar bor, 20 mingdan 8 mingdan 7 mingdan 6 mingdan. Omad hammaga.